Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Gulkaram haqida ma'lumot. Bu o'simlikning nomi ham, ko'rinishi ham, mazasi ham andak boshqacha. Yegan sayin yegingiz keladi. Foydali xususiyatlarini aytmaysizmi? Oshqozon ichak tizimi kasalliklarida, ayrim jinsiy yetishmovchiliklarda bu o'simlikni ko'p miqdorda iste'mol qilish maqsadga muvofiq. Ayniqsa xafaqonga chalinganlar, ortiqcha vaznga ega va qandli diabetdan aziyat chekuvchilar uchun haqiqiy shifo. Uni nonushtadan oldin ovqatga aralashtirmay yeyish tavsiya etiladi. Gulkaramdan salat. Kerakli mahsulotlar: 1/2 kg gulkaram, 1 dona qaynatilgan tuxum, 2 osh qoshiq mayda to'g'ralgan ko'k piyoz, 1 osh qoshiq zaytun yog'i, 1 choy qoshiq olma yoki uzum sirkasi, 1 choy qoshiq shakar, tabga qarab tuz, murch va ko'katlar. Gulkaram pishirishdan oldin 1/2 soat namakopli sovuq suvda turishi lozim. So'ngra past olovda og'izda qaynatilib pishiriladi. Pishgan gulkaram bo'lakchalari ajratilib, sirka, shakar, tuz, qora murch va zaytun yog'i bilan aralashtiriladi. Likopchaga solinib, ustiga to'g'ralgan tuxum va ko'k piyoz sepilib, dasturxonga tortiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.